Allarga bidon mas hidrolik pul topar gaz 53 samosval so'raganlarga akamiz Qumqo'rg'ondan minib ketdi hidrolik davomida ko'rsatamiz. Barchaga yangi salom, sizlar bilan Surxon media hamda Surxon to'z kanali. Bugungi va hamma Surxondaryo DNO'dan gaz 53 so'raganlarimiz uchun marhamat, akamiz Qumqo'rg'ondan minib ketdi gaz 53 samosvalda zernovoz qilingan kuzuplari moshna qilingan motor korobka zadni mosigacha zo'r balonlar ham yangi. Gaz 53 samosval olaman deganlar bo'lsa, marhamat ekranda raqamga bog'lanasiz. Hozir moshlarni tanishtirib o'tamiz. Gaz 53 mana aka kraska qilib chiroyli qilib qo'yibdi akamiz. Oldilar 240lik mayaqqa yumshoq balonlardan qo'yib qo'yibdi aka, ko'rishingiz mumkin. Orqa balonlari ham zo'r azobchalik. 2 ta metan qo'yilgan. Metan 80 talimi aka? 100 talikda 2 ta qo'yilgan. Mana aka, salonchilar ham obichni azobchalarimiz. Gaz 53 pul topar samosval olaman deganlar bo'lsa, marhamat kuzupda konteynerdan chiroyli qilib qilingan. Misol uchun yonlari ham ochiladi, blokka ham xashakka mo'lta tashigan, xullas har tarafdan zo'r azobchalarimiz. Xo'p, mana aka, samosval olaman deganlar bo'lsa, marhamat, orqa balonlari ham tishlari yaxshi, hali holati yaxshi azobchalarimiz. Orqada yaxshichasi bor, kulich-pulich damkarat qo'yish uchun. Mana aka, orqa taraflarini ko'rsangiz, mana moslarni ham chiroyli qilib kraskalab qo'yibdi. Xullas, mana aka azobchalarimiz, ko'rishingiz mumkin. Gaz 53 samosval. Bort pastga ham tushar ekan, har tarafini qulay. Agar ot qo'yib moy o'rtamasangiz, tevasi ochiladi ana ugolniki. Xullas, holati mana shunday. Aka, gaz 53 da motor korobka zad moslar zo'r. Qumqo'rg'ondansiz. Nechi pul deyapsiz aka buni endi pul topardi? 100 million deyapmiz. Kelishamiz. Kelishamiz yana. Aka, misol uchun variantlar bormi? Misol uchun Damas, Cobalt, Gentra, barter qilib yoki naqd pulga ham shuni ham aytib o'tsak. Imkon darajasida naqd pul. Ha. Yana ham kelishamiz agar bog'lansa. Mashin kerak, misol uchun Cobalt, Cobalt, Damas bir xillar mashinamizga hisoblab. Bizga pul kerak. Pul kerak ekan. Iloji boricha pul bo'lsa yaxshi deyapti akamiz. Kelishamiz deyapti. Endi 100 million degan bilan 100 million emas, albatta kam bor kelishtirib beradi. Gaz 53 samosval. Pul topar mashina olaman deganlar bo'lsa, marhamat, akamiz Qumqo'rg'ondan haydab ketganish mashinani sotaman deb. Xullas, oladiganlar bo'lsa bemalol bog'lanasizlar. 100 million so'm aka baho qo'yapti, kelishtirib beradi. Ekrandagi nomerga bog'lanasizlar. Aka, nomerni ayting. 90lik 248 91 97 91 97 91 248 91 97 91 97 shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, endi 100 million degan bilan albatta kam bor, kelishtirib beraman. Mashinamiz zivir, bir kalta azobchalarimiz bemalol olib qum tosh tashib xashakka ham bedaga ham har taraflama qulay, kuzib katta ham uzun zernovoz kuzibga o'xshar ekan azobchalarimiz. Oladiganlar bo'lsa bemalol bog'lanasizlar, narxini kelishtirib beradi.